Assalomu alaykum, hurmatli 3-bosqich talabalari. Biz sizlar bilan yana amaliy mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz qo'r va qo'rshunoslik fanida. Bugun sizlar bilan o'tadigan mavzumiz to'g'ri 4 o'lchovga yozilgan qo'r asarlardan o'rganish. Mana shu mavzu yuzasidan biz sizlar bilan bugun tanladik. Asarimiz demak O'zbekiston qahramonlari, o'zimizning mahalliy kompozitorimiz bir necha yillar mana shu Jizzax davlat pedagogika institutining musiqa ta'lim yo'nalishida iş olib borgan ustozimiz Fayzuqul Zokirov qalamiga mansub. Demak, O'zbekiston qahramonlari asari. Anvar Tog'ayev she'ri, Fayzuqul Zokirov musiqasi. Asarimiz marsh tempida yozilgan, tantanavar, ha? Demak, to'ri 4 o'lchovida, tonalligi esa re minor tonalligida. Asar yakkaxon va xor ijrosi uchun yozilgan. Asarni demak konsertmeyster fortepiano ijrosini ijro etadi 8-da. Ana undan keyin yakkaxon boshlaydi. Yakkaxon o'zini ijrosini tugatgandan keyin esa xor ijrosi boshlanadi. Bu xor asarni naqorat qismida kuylaydi. Ikki ovozda. Demak, altlar bilan baslar birgalikda bitta partiya, sopranolar va tenorlar esa birgalikda kuylashadi. Hozir men sizlarga mana shu asarni yakkaxon ijro etadigan qismini ijro etib beraman. Yaxshilab quloq solib, siz esa mana shularning hammasini o'rgatganlarimni ko'rib, eshitib, o'zingiz chalib o'rganib, ana undan keyin modulga joylaysiz. Agar modulga joylash imkoniyati bo'lmasa, boyaga Telegram kanalidan menga jo'natasiz. Demak, asarni boshlaymiz kuylashni. Xalqim tarixida buyuk bir sana ozod osmonida porladi quyosh yurtim ulug'lari kelmoqda uda menular qoshida egadir man bosh. Demak, mana shu yergacha kimni ijrosi ekan? Demak, yakkaxon ijrosi. Ana endi xor ijrosi boshlanyapti. Men sizlarga hozir alt partiyasini kuylab beraman. O'qituvchimiz Elnoza Abdukarimova esa soprano ovozini sizlarga kuylab eshittiramiz. Avval alohida, ana undan keyin esa birgalikda qanaqangi eshitilishini sizlarga eshittirib kuylab beramiz. Qani boshladik. Demak, alt partiyasini eshitib oling. Buloqday pokiza pok imonlari ozod O'zbekiston qahramonlari. Ana endi soprano ovozini eshitamiz. Buloqday sopranolar bilan tenorlar, demak altlar bilan baslar partiyasini qanday kuylanishini bizlar eshitib oldik. Ana endi ikkala ovoz birgalikda kuylaganda qanday eshitiladi? Buni ham sizga biz hozir kuylab eshittiramiz. Boshladik. Endi bu yerda yana yakkaxon ijrosi ketadi. Yakkaxon ijrosi demak asarni fortepiano ijrosida yana 4 takt ijro bo'ladi. Fortepiano ana undan keyin yakkaxon aytiladi bu yerda yana qo'shiq davom etiradi. Keyin yana xor qo'shiqni naqorat qismini yana kuylab beradi. Endi qani Abdukarim va Elnoza domlalaringiz bilan birgalikda kuylaymiz. Biz g'ulon bog'ida